Koreys eringiz bilan qanday tanishgansiz, degan savollarga bugun javob berib o'taman. Ko'pchilik so'raydi, qanday Koreyaga ketgansiz, koreys yigit bilan qanday tanishgansiz? O'zbekistonda paytim oddiy kafeda ishlardim oldin va o'sha kafeda ba'zida ovqat zakaz qilishsa, yonimizdagi magazin yoki bozorga ovqat zakaz qilishsa, olib borib berardim. Men vaqtimga qarab o'zim ofitsiant bo'lib ishlasamda, успеть qilolmayotgan qizga yordamlashardim, ovqat tashiydigan qizga, va o'shaning uchun olib borib berardim. Ba'zida o'sha kunlarning birida ro'paramizdagi magazinda bitta yigit telefon qilib ovqat zakaz qilib qo'yibdi. Boshlig'im aytdi, "Сразу ovqat olib borib ber", dedi. Ovqat olib borib berganimda qarasam, koreys yigit o'tirgan ekan. Сразу ko'zidan tanidim. U paytda u niqobda edi. Karantin endi tugayotgan vaqt edi, hammamiz maskada yurardik. Shu sabab ko'ziga bir marta qaradimda, savol berdim: "Siz koreysmisiz?" dedim. "Ha", deb javob berdi. Keyin "Ha" dedimda, xursand bo'lib ketib, zakazini berib, keyin qaytib ketdim. 1-2 kun shunaqa ovqat zakaz qilib yurdi va keyin o'zi raqamini so'rashni boshladi. "Telefon raqamingizni berasizmi, men sizga ovqat zakaz qilaman", deb gapirganlari shunchalik samimiy, muloyim gapirardi. Yana meni endigina tanib, hatto ismimni ham so'ramasa ham, har borganimda chiroyli gaplashardi. "Charchamayapsizmi ishlar bilan?" deb xuddi o'zini yaqinidek gaplashardi. Shu taraflama вообще yoqib qolgandi o'sha paytda. To'g'risini aytsam, sevib qolgandim uni. Bir ko'rishda sevib qoldim deydimi, xuddi shunaqa bo'lib, ilk qadamni men qo'yganman. Va o'sha vaqtlarni birida, kunlarni birida meni ishdan bo'shatib yuborishdi. Sababi men 24 soat u yerda ishlamasdim. Kunduzi o'qib, обед dan keyin ishga borardim. "Bizga 24 soat ishlaydigan qiz kerak", deb meni ishdan bo'shatib yuborishdi va men ishdan ketishga majbur bo'ldim. O'shanda o'ylaganman, вообще endi ko'rmayman uni qaytib deb, lekin Allohimni rejalarida bor ekan, yana yo'limdan chiqdi. Boshqa kafega meni ishga chaqirishdi va o'shanda ham o'sha koreys yigitni uchratib qoldim. U yerdayam o'rtog'i bilan kafe ochgan ekan, magazinni yopib. Meni u yerga ishga chaqirishdi va men ishga borganimda yana o'sha koreys yigitni uchratdim. Videoni ikkinchi qismi chiqadi, albatta.